Bola o'qiyman deyapti, lekin uni o'qishga pul mablag'i yo'q-da. Hozirda oddiy maktabda o'qib, bir chet el kechganlarni eshitmaganmiz, masalan. Biz eshitganmiz. Ha, men-ku o'sha eng qishloqdan maktabda o'qib chiqqan. Ha, ingliz tiliga borganman. Maktab o'qituvchimni olardim-da, uyiga qatnardim. Shu kursga borishda mablag' yo'q. Mablag' yetarli emas. Men bolada chunki kursga bor. To'xtanglar, bir minut, bir minut. Ingliz tili necha pul sizda? Yo'q, necha pul sizda? 100 ming so'm. 100 ming so'm oyiga ingliz tili o'qitish. Boring 150 ming so'm. Ana bizda bekarga o'qish sharoiti ham bor. Endi qarang. Oilada qaysi oddiy uborsani bolasiga ham 100 ming so'm ajratish mumkin-da. Bu bahona u, pul yo'q, pul yo'q. 100 ming so'mdan 1 yil ajrating. 1 yil to'xtamasdan 12 oy 100 ming so'm bergandan keyin talab qilib o'qituvchini yulib oladigan darajada o'rganinglar. Prosta bizda o'quvchilarimizda ozgina lentaklik, dangasalik ko'pdi. Siz 100 ming so'm yoki 150 ming to'laganingizdan keyin shart emas Toshkentga borib o'qish. Toshkentga borsiz bizda 450 ming so'm. Bu yerda 150 ming, 100 ming. Shuning uchun shu yerda o'qing, 12 oy shu yerda o'qib, IELTS'ni olinglar, keyin Toshkentga boringlar. Men ham topilamayotgan ba'zi xonalar bor. Menda o'qiysimi yo'q bilmayman, biz o'quv markazida. Agarda 100 ming so'm imkoniyatingiz yo'q, misol uchun mana audio dangasalikdan qochish kerak birinchi o'rinda. O'qishim uchun nima kerak? Pul zarur. Pulni qanday topaman? Ota-onadan kelmayapti, tanish bilishdan kelmayapti. Qani? Borasiz-da o'quv markazida, rahbariyatiga uchrasiz. Men mana o'qish istagim kuchli. Siz bitta vazifa bersangiz, men sizni qayerga? Misol, siz avval qidirib boring. Men shunaqa Ramazon oyida ehson qildim. 5ta kitobni o'qigan bolaga o'qish bepul. Yana bitta daraxt bor. Oilaviy nochor qiynalgan oilalarga o'qish bepul. Oilasida boquvchisi yo'qotgan insonlarga o'qish bepul. Oilasida nogironi bor insonlarga o'qish bepul. Bundan tashqari iqtidorli bolalar, puli yo'q haqiqatda. Mana shunaqalarga ham sharoit qilib beramiz. Bu narsalar ham qanoatlanmadi, chunki agar o'g'il bola g'ururli bo'lib, mana shunaqa bo'lsa, kelasida rahbariyatga uchrasiz. Kutasiz vaqtini. Aytasiz, mana shunaqa men shunaqa o'qishni xohlayapman, dadamni topayotgan puli oilamizni boqishdan oshibmayapti, yetmayapti. Menga shunaqa imkoniyat qilib bering, bir yil davomida meni qarzga o'qiting. Xudo xolisa, asi sizni yana ham motivatsiya beradi. Siz meni qarzga o'qiting. Men mana shu 1 yildan keyin IELTS olib, o'zingizda ishlab, asi oyligimdan o'zi beraman degan. Odam birinchi dangasalik. Nechinchi sinfsiz? 9 sinfsiz. Menda 11 sinf qiz 2 million oylik yo'lda ishlayapti. 11 sinf qiz 2 million oylik. Deyarli student bo'lgan bolalar ham 2 million oladi hozir. Student. Ularda maqsadi yo'q. 10 sinf bor. Hop, 9-chi sinf bola uni yoningizda o'tiribdi. Shu bola meni qo'limda ishlaydi. O'zingizdan turing bezor. Menda SMMchi bo'lib ishlaydi, shogirdim. Kurslari bepul, aytgan ishimni qiladi, hamma ishimni qiladi. Qo'lidan kelgancha menga yaxshilik qiladi. SMM o'rganyapti. Hozir qo'lidan ish kelib qo'ydi. Hozir mana ayni vaqtda 500 ming so'mdan ko'proq olyapti. Kurslari bepul. Kurslarni hisoblasangiz 2-3 ta kurs 1 million pul topyapti mana. 1 million so'm cho'ntakdan xarajat qilmaydi. Faqat sizga o'xshagan boshqalar bahona qildi. Men ham xuddi shunaqa edim. Mana bezor degan treningga qatnashdan oldim. Shunaqa bo'lgan. Bezotaga summani aytadi. Bu summa sizni nima desam bo'ladi? Izlanishga yo'ndaydi holat. U sizni pul olishingiz, pulingizni olishib olish emas. Izlanasiz. Demak, muammo sohalarda. Meni o'quv markazimda imkoniyat yo'qmi? Asagada 10 o'quv markazi bor. 10 o'quv markazi. 10 o'quv markaziga kerak bo'lsa piyoda borish imkoniyatini sizga harakat qilib shunaqa. Demak, savolingizga javob topganmisiz kerak.